tayammum bilan namoz o'qiyotgan kishi suvning borligini sezishi bilan namozni buzadi tayammum bilan namoz o'qiyotgan kishi suvning borligini sezishi bilan namozi buziladi eshak angraganda ketib qolibdi degan masala bor xuddi mana shu masaladan kelib chiqqan biz buni bir marta eslab qo'ysak zarar qilmaydi inshaalloh karim bir madrasani bitirgan domlani bir qishloqqa kı imom qilib jo'natadilar imom bor imomligini qilib namoz o'qib yurgan chog'larida o'sha qishloqdan qavm qozi kalonga shikoyatga kelishadi qozi kalon janoblari bizga yuborgan imomingiz ajoyib bir gaplarni aytyapti u kishini gapi bo'yicha eshakni hangrashi namozni buzar ekan tayammumni buzar ekan deyapti namozni buzar ekan deyapti qozi ham hayron bo'lib subhanalloh chaqiringlarchi debdilar imomni <imamda> olib kelishib so'rasa nima bo'ldi tahsir shunaqa debsiz desa imom avvalga tushunmay keyin tushunib qolibilarda ha gap bundoq bo'lgan edi bular eshak hangnaganda kelib qolgan ekanda nima deganingiz u debdi qozi shunda imom masalani aytib bergan bir odam cho'lda eshaggi minib ketayotgan edi eshagi suvi ham bor edi eshagida torat qiladigan suvi ham ichadigan suvi ham o'sha eshakka bog'langan edi bir vaqt nimadandir hurkib eshagi egasini yiqitdiyu qochib ketdi ko'zga ko'rinmaydigan darajada ushlab bo'lmaydigan darajada ketib qoldi namoz vaqti kirib qoldi eshagini kutaman desa suv topaman desa namoz vaqti chiqib ketadi haligi odam endi nima qiladi tayammum qiladi torati yo'q edi va eshak yig'itganda torat buzilgan bo'lsa endi tayammum qiladi tayammum qilib Taya Taya namoz o'qiyap o'qish uchun endi ollohu akbar deyman deb turundi eshagini hangrashini eshitib qoldi demak orqadan eshak kelib qolibdi eshakda suv bor suvning kelganini sezishi bilan uni namozi buziladi tayammum bilan namoz o'qiyotgan odam namozi buziladi shu gapni aytganman bu odamlar o'sha eshak hangragan mahalda kelib qolgan ekan shu yerni eshitib sizga aytib kelibdilar deydilar hozir ham shunaqalar ko'p ayniqsa internetda ko'p bizni tanqid qiladiganlarni ko'pi hammasi ham eshak hangraganda kelib qolgan ular